qishloq xo'jaligi sohasidagi qonunchilikni tatbiq qilinishi bilan bevosita bog'liq. Birinchi savol. G'alla bo'yicha davlatning majburiy o'sha rejasi bekor qilindi. Bu bo'yicha alohida prezident qarori chiqqan. Lekin amalda biz ko'ryapmiz, davlat rejasi bekor qilindi, lekin uni o'rniga klaster rejasi paydo bo'ldi. Hokimiyatlar o'tirib, fermerlarni majburiy ravishda klasterlar bilan shartnoma tuzish bilan shug'ullanyapti. Shu jumladan Qishloq xo'jalik vazirligining o'sha yerdagi bo'limlari ham. Buni qanday izohlash mumkin? Agarki tomonlar teng bo'lsa, klaster ham bitta tadbirkorlik subyekti bo'lsa, fermer ham bitta tadbirkorlik subyekti bo'lsa, nimaga davlat, vazirlik, hokimiyat bitta tadbirkorga yon bosib majburlab uni shartnoma tuzdirish kerak? Nimaga qishloq xo'jaligi uchun ajratilayotgan resurslar bitta klasterga tushirish kerak? Klasterdan o'tib keyin fermerga borish kerak. Biz Ali Xo'ja Xo'jayli bu qilayotgan islohotimiz davlat o'rniga klasterni qo'yib beryapmiz. Buni qonunchilik asoslari bo'yicha bir-biriga to'g'ri kelmaydi-ku biz. Lekin vazirlik bunga ko'z yumyapti. Bir necha bir bo'yicha biz vazirlikka chiqqanmiz. Men o'zim necha marta chiqdim. Mana shu narsani izohlab bersanglar. Nima uchun shu yo'nalishdagi qonunlar ishlamayapti? Nima uchun vazirlik bitta tadbirkorlik subyekti bir tomonga yon bosyapti? Ya'ni qishloq xo'jalik ishtirokchilari hammasi teng qarab teng sharoit yaratmayapti. Bu birinchi savol. Ikkinchisi. Mana temir daftarlar haqida yuqorida gapirdingiz. Yoshlar daftari biz qo'llab-quvvatlaymiz. Yaxshi bo'lyapti gap yo'q. Lekin o'sha temir daftar uchun yer ajratilayotgan yerlar kimda hisobidan ajratilyapti? Albatta qaysidir fermer yoki tadbirkorga biriktirilgan yerdan ajratilyapti. U rozimi yo'qmi? U hisobga olinayotgani yo'q. Kelyapti ajratib berasan deb. A u ajratilgan yerni solig'ini kim to'laydi? Uni rejasini kim bajaradi? Uning bilan hech kimning ishi bo'layotgani yo'q. O'tgan yil shu amaliyot qilindi. Bu yil ham mana bir qism qilindi, bir qism qilinmadi. Ko'zbo'yamachilik qolib ketdi. Qo'pol aytganda fermerlar kimga dodini aytishni bilmadi. U bergan yerini u yangi oilalardan solig'ini to'lamadi, na boshqa qilmadi. O'rtada bo'lmasa ochiq qolib ketdi. Ya'ni fermer o'zini bo'nib qoldi. Xo'p, bu masalani qonuniy huquqiy asosi nima bo'ladi? Unga kim bo'yniga olish kerak bu masalani? Uchinchisi, mana yuqorida aytyapsizlar, o'sha qishloq xo'jaligi yerlaridan foydalanish masalasi haqida ketyapti, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq. Biz negadir yagona yondashuvni haligacha ko'rmayapmiz. Xo'p, qishloq xo'jaligi yerlarini noqonuniy egallab olishdan saqlash haqida gap ketadigan bo'lsa, nimaga bu borada hammaga teng qaralmayapti? Nimaga haligacha katta-katta yo'l yoqalarida yirik-yirik tadbirkorlar uchun qishloq xo'jaligi yerlari ajratib kelinmayapti? Nega zapravkalar uchun haligacha ajratib berish holati ketyapti? Mana yo'l bo'yida, mana yangi yo'lda bilamiz. Nimaga boshqalarga ajratilmaydi bu katta-katta nimalarga ajratiladi? Nimaga bunda ham yondashuv bir xil emas? Yo ularda qishloq xo'jalik yerini olib qo'yayotgan nima oziq-ovqat xavfsizligiga tahdid bo'lmaydimi? Gektardan olib yotibdi haligacha. Nimaga bu bo'lsa biz yagona davlat siyosati yuritilayotganligini ko'rmayapmiz. Boshoqli don yetishtirish va uni xarid qilish bo'yicha ham muayyan qarorlar qabul qilinmoqda. So'nggi qarorlarda prezidentimiz qarorlari va vazirlar mahkamasining qarorida har gektar sug'oriladigan yer maydonida o'rtacha deyilgan, bu yerda o'rtacha 2,5 tonnadan, ya'ni 25 sentnerdan. Bu o'rtacha bo'lgandan keyin hamma yer maydoniga, hamma hududdagiga bir xil tatbiq etilmaydi-da. Qaysiga 18 sentner, bir xiliga 32 sentner. O'rtacha bu respublika bo'yicha 2,5 million tonna degan bo'ladi. Shuning uchun bu ayrim hududlarda balvaniteti yuqori hududlarda 28 sentner, 27 sentner ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin bizda hisob kitobimiz bo'yicha aynan 2 million 550 ming tonnaga shartnoma qilingan. Undan qolganini fermer xo'jaliklari kelishib, ixtiyoriy tarzda klaster bilan to'g'ridan-to'g'ri bozor narxida yoki o'rtacha birja narxlarida hisob kitob qilinishi mumkin. Oxirgi chiqqan 284-262 sonli qarorlarda ham, farmonda ham bu belgilangan. Qolgan undan ortiqcha topshirilgan qismi bozor narxida o'rtacha 3 milliondan belgilangan narx iyul-avgust oylaridagi o'rtacha shakllangan narxdan kelib chiqib, sentyabr oyida qaytadan hisob-kitob qilinib, ya'ni 4 ming bo'lsa 4 mingdan qilib beriladi. Ya'ni bu ixtiyoriy qilib belgilangan. Yer ajratish bo'yicha masala aytib o'tildi. Hozirgi kunda biz mana shu Vazirlar Mahkamasining 709 sonli qarori bilan yer ijara shartnomalari shu auksion orqali
tanlov asosida sotilish yo'lga qo'yildi. Ijara tanlov asosida berish yo'lga qo'yildi. Endi bu yerda yer ajratilganda albatta o'sha auksion orqali yutilgandan keyin uni solig'i hamma masala keyingi yerni olgan nimaga shu ijara nimasiga yerdan foydalanuvchiga o'tadi. Birinchi mana shu savolingizga e'tibor qaratgan bo'lsak, bu yerda zaxiraga qaytarilganlar, birinchidan tuman hokimlari, mahalliy hokimiyat yerda ijaraga olgandan keyin bizlar o'sha onlayn tartibda savdoga chiqaramiz ijara tanloviga. Bu yerda yo'l qo'yilmaydi hech qaysi bir fermerda yerini olishda. Albatta, avvalgi xatolarimiz bo'lgan. Hozir deputatimiz o'rinli savol berdi. Bunga chek qo'yildi. Endi 3-chi savol masalasida yer ajratishda davom etayotgan holatlar. Sug'oriladigan yerlar prezidentimizning qarori bilan ajratiladi. Agarda bu prezident qarori asosida ajratilmayotgan bo'lsa, bu noqonuniy bo'ladi, o'zboshimchalik bo'ladi. Lalim yerlar, yaylov yerlar bo'yicha Vazirlar Mahkamasini, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar Vazirlar Mahkamasining qarori chiqadi. Har ikkala tartibda ham agarda yer ajratish holatlari bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'zboshimchalik bilan yerni o'zlashtirish bo'ladi. Albatta, prezidentimizning qarori bo'yicha Davlat yer kadastr agentligiga bu hisobini yuritish va nazoratini olib borish yuklatilgan va ma'muriy javobgarlik, jinoiy javobgarlik tartibi bo'yicha mana shu organga yuklatilgan.